Hürmetli vatandaşlarım, bugünkü leksiyemizle başlayımız. Leksiyede size diyoruz. Washington'dan sözdeyimiz. Sizler görüp duruvasızlar, bugünkü ziddiyet dünyanın ziddiyetleri Çavuşan yerim ağırlığı merkezleşti. Biz ötkende bu doğruda sözleştik, fikirleştik, şundaqlı sizlerle leksiya sözüldük. Hem de qamtı bulduk. Enlikti yani şu leksiyanın devamı. Vaziyet hazır degендek saatte bir ya, günde bir ya, minütte bir özgürü vatıd desek mi bağlı qılmayımız. Şuna bugünkü leksiyalarimizga dikkat qilishinglarni ümid qilamiz, hurmatli vatandoshlarım. Mavzu mundaq. Prezident Trump Çavuşanni ig'vogarchilik qilmaslikqa ogohlantirdi. Fıngrang qattiq javob qaytardi mavzuli xabar. 4-ayning 14-kuni Amerika ovozining Xitoy tili programmasi e'lon qilindi. Washington Fıngrangda davlat bayramini xotirlashga agishib Çavuşanning yadro sınığı elib berish qosh bilan kirpik orasida ziddiyatlarni o'zsiz ko'paytirayotgan bir paytda Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trump haftaning 4-kuni ogohlantirish berib, Çavuşan yangi ig'vogarchilik qilmaslik kerak deb ko'rsatdi. Çavuşanning muavin tashqi ishlar ministri Han Chingli haftaning 5-kuni Amerika Birlashma Agentligining Çavuşan yerim orlining vaziyati to'g'risidagi ziyaratiga mundaq javob berdi. Çavuşan yerim orlining vaziyati yomon sifatlik davr qilishga aylanib qoldi. Çavuşan Amerikaning avval zarb berishiga duch keldi. Biz qo'limizni qo'yishtirib qarab turolmaymiz. Qancha mundaq ko'rsatdi. Amerika Birlashma Agentligi maxsus Çavuşanda ziyoratda bo'lgan edi. Qancha mundaq ko'rsatdi. Qanchani mundaq ko'rsatdi. Agar Amerika oqibatni o'ylashmay harbiy harakat elib boradigan bo'lsa, biz Çavuşan Demokratik Xalq Jamhuriyati avval hujum qilish bilan qarshilik ko'rsatamiz. Biz intayin qudratli yadro tahdid kuchiga ega bo'ldik. Biz Amerikaning hujum qilish tahdidiga duch keldik. Qo'limizni qo'yishtirib qarab turolmaymiz. Amerika Birlashma Agentligining Çavuşanni ziyorat qilish jarayonida qanchalik prezident Trump vaziyatni keskinlashtiryapti deb aybladi. Prezident Trump hayvi bilan qistab kelmoqda va Twitterda ovorchilik paydo qildi deb ko'rsatdi. Lekin prezident Trump so'zlaganda yana qistirib turib mundaq ko'rsatdi. Jungo hozir intayin zo'r tirishchanlik ko'rsatib, Çavuşan masalasining jiddiyligini pasaytiryapti. Prezident Trump Beijingning diplomatik faoliyatining unumga erishishini umid qiladiganligini bildirdi. Haftaning 4-kuni prezident Trump bir qatimliq suhbat bayonida mundaq ko'rsatdi. Agar jiddiy bo'lib qolsa, Amerika Jungoning yordamiga tayanmay turibmi, Çavuşan krizisini o'zi bartaraf qiladi. Jungo haftaning 4-kuni Çavuşan masalasi to'g'risida oshkor ifoda bildirib, Jungoning tashqi ishlar ministrligining ministri Wang Yi muxbirlarga mundaq degan. Çavuşan masalasini qurolli kuch bilan hal qilishga bo'lmaydi. Prezident Trump Çavuşan masalasi bartaraf qilindi. Rais Xi Jinping yaraydi ekan dedi mavzuli xabar 4-ayning 14-kuni Amerika ovozining Xitoy tili programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Endi ikkinchi xabarga ko'chdik, hurmatli vatandoshim. Kishilar Çavuşan 6-qatim yadro sınığı elib bordi deyishayotganda, Amerika prezident Trump haftaning 4-kuni mundaq ko'rsatdi. Çavuşan masalasi bartaraf qilinadi. Siz Çavuşanga qanday uchur berisiz deb muxbirlar savol qo'yganda, prezident Trump mundaq ko'rsatdi. Çavuşan bir masala. Bu masala hal qilinadi. Prezident Trump mundaq ko'rsatdi. Sizlar bilasizlar. Men Rais Xi Jinpingni yaxshi ko'rib qoldim. Men uni hurmat qilaman. U yaraydi ekan. Biz Floridada uzun vaqtni birga o'tkazdik. O haqiqatan boshqalarga o'xshamaydigan bir odam ekan.
Şunu sizler terakkiyatlarga qarap durunglar. Men Reis Xi Jinping intayin köp tirişçallık görüstüp oturdu dep hesaplayman. Amerika Qo'shma Shtatlari Devlet Meclisi'nin azaları, kechiringlar, vatandaşlarım almış kaldı.